مرشوش شیوهگه شو برخورد که بو بزرگ منشانه همون دا برخورد کلش بشه قاملات تو بسیگه منه بو میگه یاق مایده بو خش تجرب شونه من و اوندن کنه طالب لر ببرا حرمت کلاده بشه اوزلر ایچی که بگن انسان لگه وقتی که سیز بر جبهگه بر حرکت که بر جایگه برابر مبارزه گه باشده ایسیز باید اوزده ایچ کمدن کم کورمسه ایز وقتی که عدالت خواهی میرن باشده گه برده بر تا گفت داره بار که بزه خط بلمارم مسیر نقشه ایرای افغانستان پس با بحران مخلاه بزن اگر شون دا شکل بره کن نقشه ایرای لرزن سلاده کم خیر کرد یعنی اوشا اوچون بر اعتراض تماما حق به جانب بده و بر من اعتراض میمسیده من اتا بر بعض سیاسی چهره لر که بزمدن تماس بار دوسترمز من شما اوزدن سلاده خبر مثل قنده بولده دستم برده با وجودی که مارشال سر دوستم ده نماینده سی بر پیتکن شخصیت لر مثلا پروفیسور استاد نظیف شهرانی دیگه اکادمیسیان شخصیتلر بار شلارنی خبر تاسین سلام کتری شو دمدگی چاوکلگه بر جایگه ورتقزی یک شو قام شو ملت کورسن که بزن نمایدلارم دوشه بار ده یعنی تماما اولاد و ازاگر رازم بلمدم منی نمامدن دیدگامدن من دا سیاسی جلسلرگه بو حقسیزیک یعنی بو حقسیزیک من باشتگن بر نرسانه آقوباتی دا عدالت کلمه Endi Saodat Sey, mana siz aytyapsizki, Taliban ko'proq haq qo'yildi, lekin buni oldindan ham Taliban siyosatini ham tanqid qilib kelgandilaringiz. O'zbeklarga unchalik haq huquq bermayapti. Men Talibonni mavzusidan difo qilmaganman. Bu meni manzurim shuki, shunda o'ltirib, agar bizda mana jabhai muqomatni otidan tuzalayotgan o'sha bir tadod odamoy ki o'zlarini diplomat va akademisyan va o'zlarini ko'p shaxsiyatlar dunyo deydi deb fikr qiladilar. Shularni da'vat qilgan jalsalariga vaqti huzuringiz mana shunda kamrang va shunda namoyishi bo'lsa, men o'shani muqoyasatan aytganman. Ko'rda ki, aqal bir to'rtta huzuri bor odamlar در سطح مثلا معاونیت رئیس الوزراء یا مثلا والی یا بلمدم ریاست درگه یا مثلا داخل شمال ده شمال شرق ده بو بر بلی برنامه لاره بار ولرنه بزده مخالف بگن بکتا مسائل حقوق بشری بار خاطر لاره موضوع بار آموزش موضوع بار من بلرنه قطعا یخشیش قرد دمی من من ایتمن که شو الگرش مدن شونه نمه تفاوت بار بونه بر مقایسوی نمه گه ایتمن بونه بر تعداد احساساتی آدم در وشا فیسبوکتن شو هیچ مقایسه قلمستن هیچ وجدانی بر محاسبه قلمستن فکر قدر ده که نمر سقلگن بسه شو بزی کتالرمز صغره قلگن ده پس که شون ده جواب آلمان اتا بر تور کلمه وقیگن وشا تحصیل قلگن آدم ده هم شون ده هیچ مقایسه قلمستن بر ایت میده لرم که برادر صغره بز اشتباه قلم بز معذرت دلائمز دیگه آینده ده که جلسه لرگه اولترش لرگه شو اشتباه مزی تکرار قلمایمز دیسه برده مشکل یاخ که بزی من نمم شو امیر تیمور بابامز زی کتا یولگه کتا سفرلرگه چقشگه katta mubarazalarga boshlaguncha menimcha avval atrofimizdagilar bilan mana shundoq odamlar bilan avval tasfiya hisob qilish kerak. Saodat janoblari, buni endi mana shu Viyana yig'inini boshqarayotganlardan biri ustoz Oliya Yilmaz. Sizga ham o'zlari aytgandir, men bormandir-da biz rasonalarni sizni yo boshqa masalan digar rasonalarni o'zlarini o'sha do'stlari ishtirok qilgan qo'mitalarini bergan nimalardan ko'rganimizcha u yerga borliklarini to'rt kishi bor bizni muazziz shaxsiyatlarimizdan. Borlar bularni borligini isbot qilib mana bu yerga borlar, mana bunday mavzugalik qilyaptilar, mana bu gapni aytyaptilar, mana bu nimaga, nima uchun damga o'sha boshqalar to'rtani qatoriga ko'rsatmaydilar, nima uchun orqaga yettinchi radif keltirib qo'yadilar? Bizni e'tirozimiz bunga, bu kamsitish, na tanho shaxslarni kamsitish, shoyad ham bular mutavajjih bo'lmasa, yuzlariga kulib qarasa, sizni xafoda yuzga kulib qarab xalqni uzuga mana bunday bir kamsitib ko'rsatsa, yettinchi radifga qo'yib ko'rsatsa, sonra bu mardim uchun xursand qilganda emas. Endi buni boshqa tomondan buni shu milliy muqovmat jabha tashqi ishlar bo'yicha mas'uli o'z Facebook sahifasida yozdiki, 60 dan ortiq siyosiy shaxslar, islomiy jinbish hizbi, vahdat hizbi, jamiyat hizbi vakillari ishtirok etgan deyapti. Ya'ni hatman Marshall Sayyid do'stimga ham payg'am yuborgandir, ishtirok eting deb. O'zlari ishtirok etmagan bo'lsa kerak yoki sizlarga ham shunday taklif bilan chiqqan bo'lishi kerak. Shu orqada moderator bo'lsalar, shu texnik ishlarga ularni buyurgan bo'lsa, oling siz buni qiling, falon bir narsani o'qing, biting, chizing degan bo'lsa, birta mana shu yerga shu millatni namoyandalari deb shuni tan olmoq kerak. Men buni tan olmoq mavzusidaman. Mana shu yerga boshqa qavman bor, bularni ham tasviriy bergan, Afg'onistonni tasviriy deb nashr qilayotgan joyimizga, 60 kishi siyosiy shaxsiyatlar deb nashr qilayotgan joyimizga uni ko'rilishi kerak. Bu bunday emaski, u yerga borlar, falon orqadalar, ammo ularga kelmayapti falon desalar. Bu hech qobil qabul bir ma'zurat emas meni nazarimda. Endi nihoyat nima bo'ladi bu mana shunday yig'inlar? Mana siz o'zingiz Afg'onistonda sobiq hukumatda katta muqomga ishlagansiz va hozir ham islom milliy islomiy jinbish hizbining asosiy odamlaridan birisiz. Buni endi bu sizning muxolifatingiz
Butun bu şu bir cam muhalefet mi yok ki bu şahsi fikriniz mi? Bu men hizb tomonidan emas. Men o'zim va bir tadad do'stlar, meni ham tarafdorlarim, meni hamohang bo'lgan va nima bo'lgan do'stlarim bor, menga muvakkillarim bor, ray berganlar bor. Hozir bir viloyatdan emas, men bir vakolatli duo qilmayman. Men ham shu Afg'oniston turklarini bitta kadrlardanman. Men belli javonlarga vaqtiga sadoqat qilib har postga va har maqomga ishlab kelganmiz. Sadoqat bilan, poklik bilan, poknafsi bilan yaxshi mudiriyat qilib kelganmiz. Bitta gapim bor edi. Bir rol modellik bor bizda. Bir to'da javonlar bizni o'ziga rol model olgan. Bizda uvol bo'ladi agar bu mavzuga, mundagi mavzularga damsam jim turib o'ldirsak.